Peygamberning 12 o'g'li bo'lgan ekan. Eng yaxshi ko'radigan Yusuf ekan. Aka-ukalari bu sevgiga hasad qilishib, bir reja tuzishdi. Yusufni toqqa olib borib, uni chuqur quduqqa tashlashibdi va otalariga qonli ko'ylakni ko'rsatishibdi. Yusufni bo'rilar taladi, u o'ldi deyishibdi. Yaqub payg'ambar o'g'lini o'limiga chiday olmay yig'lay-yig'lay ko'r bo'lib qoldi. Yusuf esa bir iloj topib quduqdan chiqibdi va Misrda qul bozorida vazirning xotiniga qul bo'lib sotilibdi. Quliga oshiq bo'lib qolgan Zulayho juda go'zal ayol ekan. Sevgisiga javob ola olmagach Yusufga tuhmat qilibdi. Uni zindonga tashladi. Yusuf bir necha yil zindonda yotibdi. Xudoning inoyati bilan tush ta'birini ayta oladigan xususiyatga ega bo'libdi. O'sha yurt vaziri bir tush ko'ribdi. Tushini ta'birini ayta oladigan odam topolmagach, Yusufni ta'birchi ekanini eshitibdi va unga tushi ta'birini aytishni amr qilibdi. Yusuf payg'ambar ta'biri evaziga zindondan ozod qilinibdi. Vazir etib tayinlanibdi. Keyin esa Misrni qutqargan Yusuf Misr sultoni bo'ldi. Erini, butun mol-holini yo'qotib, ko'chada tilanchilik qilayotgan o'sha oshig'iga yetisha olmagan Zulayhodan xabar topgan Yusuf ikki o't orasida qoldi. Og'ir oqibat uylanishga qaror qildi. Sevgilisiga yetishgach, Zulayhoning avvalgi chiroyi qaytibdi. Bu paytda undan uzoqda yashayotgan aka-ukalar u yerdagi ocharchilikdan qochib Misrga kelib, Yusufdan madad so'radilar. Yusuf payg'ambar aka-ukalarini tanibdi. Uni yo'q qilishga aralashmagan eng kichik ukasini olib qolib, qolganlariga otangizni olib kelinglar debdi. Ular dadamiz kelmaydi deyishibdi. Yusuf payg'ambar ko'ylagini berib, buni otangizga bersangiz keladi deb ularni jo'natibdi. Yusufni ko'ylagini olmasdanoq Yusufimning hidi kelyapti degan Yaqub payg'ambar ko'ylagini ko'ziga surtib, hidlagan ekan ko'zlari ochilibdi va o'g'liga yetishish uchun yo'lga tushibdi. Yusufni oldiga borganda jafokash otaning og'zidan chiqqan ilk so'z "O'lmaganingni bilardim, Yusufim" bo'libdi. Hammani o'z Yusufi, Zulayhosi, Yaqubi bor. Bir kun kelib, hamma Yusufiga, Zulayhosiga, Yaqubiga yetishadi. Yusuf hayot payti otasiga yetishibdi. Biz ham bir kun o'g'limizga yetamiz. Bu dunyoda bo'lmasa nariga dunyoda. Qizim.